Dubayda dunyodagi eng baland bino quriladi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Dunyoda tabiat go'zalligi, me'moriy yodgorliklarga boy davlatlar juda ko'p. Lekin shamollar va sahrolarning qoq o'rtasida bir shahar bor. Bu shahar dunyodagi eng qoyilmaqom shaharlardan biridir. Bu Dubay shahri. Bu shaharda dunyodagi eng baland bino joylashgan. Lekin shahar kengayib bormoqda. Shuning uchun ham Dubay osmonga yanada yaqinroq bormoqchi. Buning uchun yana bir marta dunyodagi eng baland binoni qurishmoqchi. Bizning hamkorimiz sog'savdo.ru internet markazini sizlarga Ramazon oyiga bepul dastavka va aksiyalarni e'lon qiladi. Agarda sizda sochta qo'lingizdan muammo bo'ladigan bo'lsa yoki sibirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog'lardan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gijja muammosidan bir zumda xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki tez simirib presslaringizni chiqazmoqchi bo'lsangiz, sizlarga sog'savdo.ru internet markazini tavsiya qilaman. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamingiz orqali bemalol telefon qilib zakaz qilishingiz mumkin. Shoshiling, bizda aksiya ketmoqda. Dubay 50 yil avval Dubay sohil bo'yida joylashgan kichkinagina shaharcha edi. Mahalliy aholi baliqchilik va savdo-sotiq bilan shug'ullanardi. Hozir kunda esa Dubayni inson taraqqiyotiga misol qilib keltirish mumkin. Tabiatan noqulay ob-havo sharoitli joyda joylashgan bo'lishiga qaramasdan, Dubay shahri boshqa shaharlarni oldida qoldirishga ulgurdi. Dubayda ko'p va chiroyli binolar qurilmoqda. Bunday hashamatli binolarni dunyoning hech qayerida uchratmaysiz. Dunyodagi eng baland bino ham Dubayda joylashgan. Bu Burj Khalifa binosi. Bino balandligi 828 metr. Tez kunlarda bu binoni chempionligiga yakun yasalishi mumkin. Bu bino Dubai Creek Tower deb ataladi. Bu binoni Santiago Calatrava loyihalashtirgan. Bu inson o'zining g'ayrioddiy binolari bilan dunyoga tanilgan. Bu bino har taraflama rekordchi hisoblanadi. Bino asnosini o'zini balandligi 72 metrni tashkil qiladi. Bu asnoni qurishga 45 ming metr kubdan ziyodroq sement aralashmasi ishlatiladi. Bu aralashma shunchalik ulkanki, u bilan Moskvadagi Qizil maydonni 2 metr balandlikdagi qoplama bilan qoplasa bo'ladi. Qurilish narxi 1 milliard dollardan ham ko'p. Arxitektorlarning fikricha, bu minoraning yuqori qismidagi bog'lar qadimda dunyoning 7 mo'jizasining biri bo'lgan. Bobilning osma bog'lariga o'xshab quriladi. Binoning yuqori qismi 20 qavatdan iborat bo'lib, bu yerda sayyohlar uchun dam olish joylar, mehmonxonalar, restoranlar joylashgan bo'ladi. Bino atrofida esa biznes markazlar, sohil bo'yi qismida esa yaxtalar uchun joylar va 22 ta mehmonxona joylashgan bo'ladi. Bundan tashqari, bino yonida hozirda eng katta savdo markazi bo'lgan Dubai Mall'dan ham kattaroq savdo markazi quriladi. Endi esa osmono-par bino balandligiga kelsak, avvalgi bino 1300 metrlik bo'ladi deb ta'kidlashgandi. Keyin esa bu balandlikni 928 metrgacha qisqarganini aytishdi. Qurilish kompaniyasi esa bino qurilmagunicha bino balandligi qancha bo'lishi sir saqlanishini aytmoqda. Nimagaki bu dunyodagi eng baland bino qurilishi poygasidagi raqobatlashishga mushkullik tug'dirishi mumkin. Bino qurilishini 2020 yilga yakunlashni rejalashtirishgan. Bu bino 2020 Expo marosimi paytiga to'g'ri keladi. Ishonamizki, bu bino marosimga kelgan mehmonlarni qoyil qoldirishni uddasidan chiqadi. Bu minorani inson qo'li bilan yaratilgan eng baland qurilma deb atalsa to'g'ri bo'ladi. Nimagaki bino nomini olish uchun qurilma ikki xil talabga javob berishi lozim. Birinchi, bino o'zini asnosi ushlab turishi lozim. Minorani esa temir arqonlar ushlab turadi. Ikkinchi, minoraning 50% qismi yashash uchun qulay bo'lishi lozim. Bu minorada esa bunday joylar juda kam. Minoraning asosiy qismini ko'rgazmali joylar tashkil qiladi. Shuning uchun ham dunyodagi eng baland bino nomini Burj Jidda binosi egallashi mumkin. Bu bino ham 2020 yilga qurilib bitkaziladi. Shunday bo'lsa ham, Dubai Creek minorasi texnologik jihatdan mukammal, qoyilmaqom minora sifatida qolaveradi. Shuning uchun ham Dubai yana bir bor tahsinga sazovor. Bu shaharda dunyoni qoyil qoldirishda davom etmoqda. Balki bu minora Birlashgan Arab Amirliklari timsoliga aylanar. Xuddi Fransiya timsoli bo'lgan Eiffel minorasi kabi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Like bosib,
Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.